Nechi? 7 million? 7 million 300 ha? Mana qo'chqorimiz. 7 million 300 olmuş. Nechi pul oldi aka bu? Qancha deydi? Qancha? 4 million 800. 4 million 800. Nimaga o 10 mingga olib ketdi? 4 million 800. Tash qo'chqorimiz. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana bugun biz Qo'rg'ontepa tumanida Chorva bozoridan sotilgan va qaytgan narxlarni hozir tanishtirib boramiz. Hurmatli obunachilar, like bosib turasizlar akalar. Sog' bo'linglar. 20 million 300 o'tdi novoz. Aka, sir qancha bo'ldi? Qancha bo'lyapti? Ha, usta aka, qancha bo'ldi sir? 23,5. 23,5. Qancha bo'ldi aka o'n ajin? Necha pul oldi bu? Necha pul oldi aka? 88 bo'ldi. Qancha bo'ldi aka sir? Qancha bo'ldi aka? Navosi ham bu? Qancha bo'ldi usta aka? 10 million 700. 10 million 200 o'n ajin. Qancha bo'ldi aka shvetlar? Qog'oz ham ko'rsatganmiz. Ha, buni ham ko'rsatganmiz, videomizda bor. Sir. Qo'chqorlar. Qanchadan bo'ldi aka qo'chqorlar? 97 bo'ldi. Ikkalasi, ha? 97 to'plash, ikkala qo'chqor. Hammasi bo'ldi. Aka, qancha bo'ldi novvoscha? 2 kam 18 bo'ldi. 200 kam. Qancha bo'ldi bular? O'najinlar. Ichchasi kam 20 million. O'najinlar. Bu bo'g'oz yerda videomizda bor, ko'rsatganmiz. 29 million shunaqa bo'lgan. Qancha bo'ldi aka qo'chqorlar? Qancha bo'ldi aka bu? 5,5. Sog'liq ekan, bolasi bo'lsa kerak. Voh, yegan qola chiqyapti mana. Mana mana bu. Aka qancha bo'ldi bular? Mana yegan bo'lamiz. Aka qancha bo'ldi xo'nazin? Ey usta aka. 22? 22 million. Qancha bo'ldi aka xo'nazin? 17 million 200 ming bo'libdi, ha, Aka qancha bo'ldi aka? Sir qancha bo'ldi? Bilmadim. 5 ga bermadim. Turishimi buni? Bo'g'ozmi nima? Bir oy bo'ldi sotilgan. Suti bormi? Suti bor. Aka qancha suti bor? 15 ta sog'amiz aka uyda. 15 ta sog'iladi. Nechinchisiga hozir bu? Ikkinchisiga. Ikkinchisiga. Yosh kunasi aka. Bozor qancha qildingiz? 35. 35 million. Aka telefon nomerini ayting. 88. 88lik 520. 527 02 02. Kimga aloqaga chiqinglar. Golishtin. Suti. Suti bor ekan, shu gumon ekan qo'yilgani. Qancha bo'ldi aka sir? Yaxshi bola bo'ladi. Orqadagimi? Qancha bo'ldi aka? 25 million bolasimi aka? 25 million, 10 aka, 10. Aka, 10 qancha bo'ldi ekan? 16 million. 16 million bo'ldi, 16. Qancha bo'ldi aka bu? 17 million bo'ldi. 17 million, ha? 4 oylik bo'g'oz. 5 litr suti bor ekan, mana deysiz. Zo'r. Zo'r, zo'r. Qancha bo'ldi aka qo'nachilar? Yo'q, bular. Yana bola, yana bola. Aka qo'nachilar qancha bo'ldi? 23 ikkalasi. Qancha bo'ldi qo'nachi? 31 bo'ldi. Ikkalasimi? Ikkalasi. Ikkalasi 31 million bo'ldi qo'nachilar. Qo'nachilar. Ikkalasi 31 million. Qancha bo'ldi aka sir? Qanchadan? Qancha bo'ldi? 27 million. Bo'g'ozmi bu? Qisirgami? 27 million. 27 millionni qaytibdi-da. Boshlar bor aka, narsalar Necha pul oldi aka? 12 million 800 oldi. Kichkina qochamiz. Qancha oldi aka sir? 50. Ha, ko'rsatganimiz videoda bor. Bo'g'oz. Qancha bo'ldi aka novoz? Qancha bo'ldi aka sir? Sotilmadi. Shu videoda ko'rsatganmiz. Aka sog'liqmi bu? Sog'liqmi bu? Necha pul oldi bu? 19. 19. Bo'g'ozmi? Qisir, qisir, semiz. Qisir, semiz qisir. 19 1 million 19. Ko'chat. Ko'chat ekan. Aka qancha oldi o'najin? Ustaga. Necha pul oldi? Necha pul dedi aka? 14. Siznikichi? 21. Bu suti bormi buni? Necha litr? 6 litr suti bor. Turishi ha buni. Qanchadan bo'ldi o'najinlar aka? Yo'q, bu qacha aka, ikkitasi bu qacha, bittasi xunochini aka. Bu qacha 28, xunochini 100 kam 9. 100 kam 9 million bo'ldi o'najin. Yaxshi ololmadik. Necha pul oldi aka bu? 25 million 300 ming. Bo'g'ozmi bu? Ha, bolasi bor, hali bolasi. Ha, yana bolami? Bolasi ulanchi. Mana bolasi o'najin aka. 25 million 300 ming. Akalar, mana shu ozgina mehnatimizga lak bosib qo'yinglar. Akalar, qo'chqormi aka bular? Qo'chqor. Qanchadan bo'ldi bular? 4dan kam bor. 4dan kam bor. Savdo qildimi bozor? Savdo qildi. Qanchadan qildi? 3,5 dan aka. Yaxshi. 41 yana bola aka. 41. Bola ulug' aka, boyag'i. 41 million bo'ldi. Yana bola, bolasi 10. Aka, qo'nachi qancha bo'ldi? 16,5 million tushib qo'nachimiz. Ha. Yana bittasi chiqyapti. Aka, qo'nachi qancha bo'ldi? 13,5. 13,5 bo'ldi. Novvoschi, novvosi qancha bo'ldi? Ha, ustaga. Novvosi. 16,5 bo'ldi. Qancha bo'ldi aka sir? 34 aka. 34. Qancha bo'ldi aka novvoslar? Akam eshitmadim. Bitta novvos chiqadi. Qancha bo'ldi aka novvos? Aka qancha bo'ldi bu? Aka bilmayman. Qancha bo'ldi aka bu? 20 ga sotmadi. 20 ga sotmadiz, ha? Novvoschamiz. 20 ga. Qancha bo'ldi aka bularga? Aka, sotilgan qaytdi. Qaytarizmi? Ha, videoda bor, ha. Mana shu qo'yganmiz aka. Qaytarib. Qancha bo'ldi aka bu? Voy erkin. Qancha qildi aka buni? Sizdanmi bu? 11. 11 million ha, qo'rachi, ha? 11 million so'm. Mana shu qo'rachi buzuvchamiz 7 million so'm. 7 million. Qancha bo'ldi aka ovoz? 15 million 600 ming bo'pti, ovozsiz. Aka qancha oldi bu? 25 million. Aka qancha bo'ldi Novos? Sizdanmi aka bu? Qancha bo'ldi aka? Qancha bo'ldi aka xonasi? Qanchadan qaytdi? 7,5 ha xonasi. Aka qancha bo'ldi? 15 bu. 15 million ha xonasi, ha? 15 million bo'ldi xonasi. Tava sizniki qancha bo'ldi? 13 million 350 ming bo'ldi xonasi. Qancha bo'ldi aka ovoz? 30 million so'm bo'ldi. Ko'chat zo'r ekan. Buni videoda qo'yganmiz, bo'g'oz siyirimiz. Qaytibdi. Aka, qo'chqor qancha bo'ldi? Sog'liqmi? Sog'liqmi? Simson. Qancha bo'ldi? 4,5 million. 4,5 million. Mana aka. Qancha bo'ldi aka qo'chqor? Ha? Sotilmadi. Sotilmadimi? Bular qanchadan bo'lgan aka bular qo'chqorlar? Qanchadan qaytdi bular? 42 43 dan qildi. 42 43 dan qo'chqorimiz. Qancha bo'ldi? Ne qo'zi? Ha, ustaga qancha bo'ldi bu? Aka, ina bola qancha bo'ldi? Qaytdi deyapti aka. Qancha bo'ldi aka bu? Sotilmadi. Sotilmadi. Bo'g'ozmi bu? Bo'g'oz ekan. Aka sir qancha bo'ldi? 30 million. Suti bormi? Suti bor, 30 million bo'ldi sir, katta sir ekan. Qancha bo'ldi aka? Qo'chqormi bular? Qancha bo'ldi? Ikkalasi qancha bo'ldi birodar? Qancha bo'ldi aka? 43,5, o 39,5. Uyga ikkala 39 43. 83 bo'ldi ikkalasi. 83 ikkalasi bo'ldi. Bo'pti aka, rahmat. Qancha bo'ldi aka ovozchi? Yo'q, o'zini olib qo'ying videoga. Hey, o. Tushib qolsin, o'zini ko'rib. Pulni aytmadi aka. Yo'q, pulini aytmadingiz-ku. 29. Qancha bo'ldi aka bu novvozchilar? 28 million 400 ming. Ikkalasi? 28 million 400 ming. Zo'r, barakasi bersin. Qancha bo'ldi aka o'razi? 15 2. Ha, bu qayerga aka bu? 15 million 200. 15 million 200 dan bo'ldi. Aka, qo'najin qancha bo'ldi? 12 million 50 ming. Aka qancha bo'ldi novvozchi? 12 dan. 12 13. Qo'chqormi aka bular? Qancha bo'ldi? Sizmi aka? Qancha bo'ldi? 11 million 500 ming so'm. Ikkalasi jupiga. 11 million 500 ming qo'chqorlar semiz. Qancha bo'ldi aka o'najlar? Novvozmi? Qancha bo'ldi sizga? 16 million 700 ming bo'ldi ikkalasi jupiga. Juda chiroyli shved xo'nazi chiqyapti. Hozir narxini so'raymiz akamdan. Aka qancha bo'ldi? 22 aka. 22 million ha? Shved. Bu jupi bo'lib chiqdi akam. Yolg'on gapirib ketdimi deyman. Qancha bo'ldi aka buni narxi? Tog'a qancha bo'ldi bular? Sotilmadi 14 million. 14 million. To'yam bor ekan, yerdan to'y kiradi. Bu shvedlar qancha bo'ldi? Oh, zo'r ekan usta. Ustaga qancha bo'ldi bular? Sotilmadimi? Qancha? 22 ga? 42 ga sotilmadi. 42 ga sotilmadi. Haqiqatan qimmat ekan, bu shved bo'lmadi. Qancha bo'ldi bu ovoz? Aka 23 ga berilmadi. 23 ta qaytdi. 23 milliondan qaytdi. Telefon nomerini ayting. Ha. Aka, Novosi qancha bo'ldi? Aka, Novosi. Olmadik. Erasi bor. Erasi bormi? Ha, bo'ldi. Aka, Novos qancha bo'ldi ekan? 55. 55 million, ha? Ha, gigant Novos 55 million. Qancha bo'ldi aka bu? 18 million bo'libdi, xonasi. Yo, Novos ekan, Novos xonasi. Qancha bo'ldi aka qo'y? 27. Sog'liq, ha? 22, ha? 7. 27. Aka, yana bola qancha bo'ldi yana bola? 5 million. Bolasimi? Sog'liq, ha? 5 million bo'libdi yana bola. Bolasi sog'liq. Aka, xonasi qancha bo'ldi? Ikkovi 30. Ikkalasi jupiga 30 million bo'ldi. Qancha bo'ldi yana bola qo'y? Sotilmadi. Qanchadan? 58 ga kirdi. 58. Bolasi? Qo'chqor. Bolasi qo'chqor, ha, 58. Sog' sog'liqmi? Aka, qo'y qancha bo'ldi qo'ylar? Ketdi. Aka, qancha bo'ldi? Ikkita qo'y bor aka. Chiqyapti hozir. Green Ford bo'lsa kerak. Qancha bo'ldi aka ovoz? Pulini bilmaysizmi? Sotilmadi hali. Sizda oldim. 30 dan 60. 30 dan 60 million qilib qo'yamiz ikkalasini. Bu kanalimizda ham bor, videoda ham bor bunlar. Qancha bo'ldi ularni aka? 13 million 200. Nargis. To'y uzr. Qancha bo'ldi aka to'y? Ha, sotilmadi. Qanchadan qaytdi? Eshitmadi. Qancha bo'ldi bular? 17,5. Yana bola. Yana bola 17,5. Akalar, shuni bilan bugungi videomiz tamomlaymiz. Like bosib, obuna bo'lishni unutmang. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Videoda kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. Sog' bo'linglar. Qancha bo'ldi? 30 million bo'ldimi? Zo'r.